Assalomu alaykum bolalar olami uz veb saytimizning aziz kuzatuvchilari. Bugun efirda egizaklar loyihasining navbatdagi soni Surxondaryo viloyati Termiz shahrida bo'lib o'tadi. Bugungi qahramonlarimiz Instagram ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan Nazirovlar oilasi. Derazadan boqar sohib jamol oy. Nikohlari to'la karashma chiroy. Men 2003-yilman, ismim Javohir, familiyam Nazirov. Men 2005-yilman, ismim Sevin, Rustamjonova. Biz 2017-yil trenirovka qilardik, yengil atletika bo'yicha shug'ullanardik. O'sha yerda stadionda trenirovka jarayonida shunaqa tanishib qolganmiz-da. Keyin o'sha yerda har kun birga yurardik, tanishib, videolar olib, keyin shunaqa 8 yil birga trenirovka qilganmiz. Keyin men uje maktabni bitirdim. O'qishga kira olmadim, keyin sovchi qo'ydilar. Rozi bo'lishdik, bo'ldim, ketdim. Ta bo'lish qiyin desam, qiyinchilik taraflari ham, yaxshi taraflari ham bor. Tengdoshlarimdan masalan, hali 90% odam uylanmaganda, uylanganman, hamma menga xavas keladi. Chunki birdaniga ikkita farzand, shunaqa egizak farzand. Meni bu jarayon qiyin kechyapti. Qiynalyapman, lekin baribir katta bo'lgandan keyin rohatini ko'raman-ku. Qiynalib yuraveraman, hali yoshmiz-ku. Farzand bo'lganda to'g'risini aytsam, men universitetda darsda edim-da. Darsda shunaqa oyim telefon qilyapti, oyim bilan bu yoq anonga borgan edi. O'ziga shunaqa borganda egzak ikkita farzand ekan degani darsga o'tirganda ishonasim ko'zimdan yosh chiqib ketgan edi. Ishonmagan. Na, yig'lash. Shunaqa vaziyat mendan bo'lgan. O'zim tushuntirib bera olmas darajada ko'zimdan yosh chiqib ketgan darsda o'tirgan joyimda. O'zimiz ham ishonmaganmiz, o'ziga borganimizda dvoynoshkami deyapti, bizga aytyaptim deyapman. Ona menga qaray, senami dedi, yo'q deyapti, sizga aytyapman deydilar. Bular egzakmi deb rosa ko'p gapirardilar. Tug'ilgandan keyin ishonganda. Bizga aytsam, ikkita o'g'il yoki ikkita qiz shunaqa biz baribir ishonmasdik, chunki o'zimiz tasavvur qilmagan holda bo'lganda. Chunki bu yoshku, hali 17 yoshlarga tekkan shunaqa ishonchim. Birinchi marta bir o'g'il bir qiz dedi. Keyin ikkita o'g'il dedi. Keyin yana ikkita qiz dedi. Keyin oxiri ikkita o'g'il dedi. Bo'ldi, keyin tug'ildi. Ikkita o'g'il ekan, hamma ishondi. Oyning sochlarini urmayman. Mayli oyning sochlarini urmayman. Niyat meniki birinchisi o'g'il bo'lsa, hamma otalarimiz o'g'il bo'lsa, bitta o'g'il shunaqa, lekin Xudo siraz ikkita o'g'il berib yubordi-da. Omandi bordi. Hammani birdan shov-shuv bo'lib ketdi, chunki ularni roddomdan chiqarishda ham dadam to'y qilib yubordi-da, uyda to'y bo'ldi-da shunaqa. Chunki hamma shov-shuv, hamma xursand. Tembo'li ikkita farzand. Shaxsiy hayotimizda ham shunaqa kutilmagan vaziyat, chunki bizda egizaklar yo'q edi, mana qarindoshlarda o'zimizda egizaklar yo'q edi. Birdan hamma shokda-da, o'sha shokda bu yosh dunyo farzand dunyoga keltirish qanaqa bo'ladi, shunaqa shokda bo'lib, keyin hamma hayron qolib, shunaqa nima bo'lganda bizda. Hamma kelib ko'rardi, rosa egizakmikan deb urug'lar. Anonda kommentariyada Instagramda bo'ldi, endi bolani ota-onasiga beringlar. Beringlar, qaytarib beringlar deydi bizga. Ishonmaydi hali ham bizda egizak farzandimiz borligiga. Juda ko'pchilik ishonmaydi, auditoriya. Hammani biladi, chunki bo'ydoqlikda shu turaman ertalab, masalan, hech narsani o'ylamayman. Bugun shunaqa o'ynab, kulib, lekin hozir uylangandan keyin, turgandan keyin shu mas'uliyat bo'ladi, albatta, konechno. Masalan, qilish kerak, masalan, ro'zg'or uchun mablag' topish kerak yoki mas'uliyatlari. Bu hozirda pasti 70% kunda men oilamga qarashyapman. Dadam uyda o'tir, bolaga qarash deydilar. Uyda o'tiradilar. Ko'chaga chiqib ishlashga ham daje vaqtim yo'q, chunki bolalarga qarashimiz kerak. Qaynam bor, juda ham yaxshi qarashadilar. Ora-orada singlim kelib turadi, ayam. Hamma qaraydilar, bular qaraydilar. Har kun bitta bolada olib yuradilar. Yo, ulguramiz hammasiga. Yoki men o'tirib bola qaragan vaqtlarim onam turib o'zlari ovqat qiladilar, o'zlari uy yig'ishtiradi, hovli supuradi, hamma ishlarni qaynam o'zlari qiladilar. Ora-orada. Charchagan vaqtlarimiz, mana uxlamay chiqamiz-ku, umuman turg'izmaydilar. Bular uxlaydi kunduz kun, umuman turg'izmaydi, mazza uxlaymiz. Hamma ishlar qilib qo'yadi turgunimizda. Keyin keling, senga o'tiring deydilar.
homilador bo'lganimdan keyin o'zi biz Instagramga yana qiziqish bo'lib qoldi. Kirishimiz uncha orada qiziqmagandim. Keyin yana qiziqish bo'lib qoldi. Har kun ko'chaga chiqamiz, har kun. Qaynota-qaynotam indamaydilar. Boring, mayli aylantir, shuni xafa qilma deydi. Ketamiz har kun ko'chaga. Hozir ham chiqib yuribmiz, bolalar tashabbusi ham. Instagramimiz faqat bu asal oyda 1 yil shunaqa. Shunday. Keyin bolalar tug'ilgandan keyin bu yoqqa shunaqa shirin tashvishlar. Biz ham aslida o'zi yoshligidan sportga borganimiz uchun iloj boricha birinchi sport bilan shug'ullantirish shunaqa ularni. Chunki ularda qonda bor o'zi biz ham onasi ham sportchi bo'lgan, men ham sportchi bo'lganman. O'zim ham respublikada o'zim ko'p nima bo'lganman, chempion bo'lganman. O'shaning uchun ham o'qishga bezim tuxon budjetga kirganman. Ligota yetib, ularni ham sportchi qilib shunaqa tarbiyalash niyat. Men ham shunaqa fikrdaman, chunki trenirovkani juda ham yaxshi ko'raman. O'zim sevib trenirovka qilganman. O'qishga kira olmaganim alam qilganda, juda ham alam qilgan. Ishlar kirsin. Albatta keyin bizni profilimizda yurg'izadiganlar ishlar. Bular biladi keyin. Hozirda faqat shu ijtimoiy tarmoqlar qal faqat Telegram, Instagram, YouTube ishlardan faqat hozir daromad shu. O'qishni endi tugatdim. Endilikda ishga kiraman. Boshida hobbi edi, keyin uje blogger sifatida daromad topib boshladik hozirgi vaqtda. Endi sekin-sekin hamma ko'rsa, blogerlar kelyapti, shunaqa momo bo'lib ketadi. Prosta face tanishish uchun yurardik-da. Shunaqa o'zimiz tanishish uchun ko'chada shunaqa hamma ko'rib, keyin uje reklamalar tushib boshladi bizga, keyin Instagramda qanaqa proyektlarni olib boshladik. Keyin uje daromad topib boshladik hozirgi vaqtda. Farzandlarni albatta o'zimiz milliy qadriyatlar bo'yicha unaqa chiniqqan shunaqa qishloq sharoitida yaxshi shunaqa bo'lishini xohlaymiz, chunki o'zi sportga beramiz-ku, baribir o'shanda sportda yoshligidan chiniqqan bola sportda keyin yaxshi kelajakda yaxshi yutuqlarga erishadi deb o'ylayman. IT sohasiga ham o'zim qiziqaman, bolalarni ham shu sohada ham o'qitishda niyatlarimiz bor. Farzandlaringiz agarda kimgadir o'xshashini istaganingizda o'xshashini istaganingiz? Usain Bolt. Yo, sport taraflama. Sport taraflama. Xohlardim o'xshashni. Chempion bo'lib ketishlarini. Insoniy jihatdan. Dadamga o'xshasin. Dadamga o'xshasin, bular dadasiga, o'zim dadamga o'xshasin. Juda ham samimiy. Dadam ham, o'zim dadam ham, ili qaynotam ham. Juda ham yaxshini yaxshi ko'raman ikkalasini ham. Ishlari asosan kiyim to'g'roq. Menga o'xshaydi. Juda ham o'xshaydi. Hamma xarakterlari, qiliqlari, o'zimni yoshligimdagi suratlarim bor. Bor, bir xil ko'p ya. Shunaqa turishlari, emgalashlari, o'zim menda boshqa menga o'xshagan. Farzandingizni bir-biridan ajratish jarayonida nima qadar qiziq holatlar bo'lganmi? Boyagida o'zim ko'pincha adashtirib qo'yamiz. Ko'chada. Bu onasi bo'lib daji bu ham. Mana bir xil payt uxlab yotadi, ya Muhammad topib yotibdimi deyman. Lekin aslida u Mustafa bo'ladi. Almashib qolamiz. Juda ko'pchilik adashadi. Uyda deyarli hamma adashtirib qo'yadi o'zimiz ham daji. Aqliy jihatlari bor. Mustafoyimizda burnining yonida xoli bor. Maydagina hozir yo'q bo'lib ketgan. Ili men kalla boshini tuzilishdan ham ajrataman. Buni kasal boshqacharoq, uni kasal boshqacharoq. Ja ajratolmay qolgan vaqtim shunaqa qilib, holdan ozgina nima qolgan, toshga qolgan shunday qilib qaraydi. Hamma shunday qaraydi. Qani o'sha xoli bor, mana shu yerda bitta xolichasi bor. O'shanga qarayman. Muhammad men bilan, har doim men bilan. Mustafa yoshligidan o'zi men bilan yotadi. O'zim aytgan, kengisi ham egzak bo'ladi deb, chunki meditsina tarafdan aytilgan shunday deb. Endi qo'rqayapmiz baribir, chunki yana ikkita bolani katta qilish juda ham qiyin. Juda ham charchab qolyapman. Orzu qilaman, lekin ayolim xohlamaydi egzak. Chunki bitta egzakdan charchab qanday o'qigan uchun. Undan keyingisi bitta bo'lsa, qiz bo'lsa, qiz bola bitta bo'lsa bo'ldi deydilar. Shunaqa, lekin men xohlardim, ya'ni izdan yoki Fatima Zuhra yoki Hasan Husan shunaqa egzak bo'lishdi. To'ydan keyin yonimda bo'lganlari, to'ydan oldin esa hamma narsa olib berardilar. Nima desam olib berardilar. Hozir olib bermayman. Ora-orada olib beradilar, chunki so'rayman, to'xtab tur, hafta o'tib, bir hafta, ikki hafta, lekin qizlik davrimda esa har kuni olib beradilar, nima desam. Hozir ham olib beradilar, ora-orada. O'zim sport sohasidan bo'lganim uchun yoki murabbiy yoki o'qituvchi bo'lganda men o'sha libo yuraman, shunaqa ishga kirib, ishlashga qanoat yetadi.
Çünkü diplom var, diplom var odan bari hiç kaçamayanlar. Ko'chada ochqolmaydi degan shunaqa ishlar ketishim. Men baxtni ko'rganman. Ko'rganman aniq. O'rtada nogahon kelgan robaro. Qish kuni paltoga olgan o'ranib, besas bir hayratda qotganman. Voy bu. Yo'lka chekkasida baland chinorlar qator tizilishgan beharakat, jim, dong qotgan bekatlar, qorlar, shiorlar, ammo baxt ekanini bilmagan hech kim. Qaldirg'ochlar simga to'lib, qaldirg'ochlar simga to'lib, endi qayta tizilmaslar, endi qayta tizilmaslar.